Doimo yaxshi gumonda bo'ling. Bir ayol dedi. İnşallah men albatta solih insonga turmushga chiqaman. U bilan baxtli hayot kechiraman. Va aytgani bu. Dedi. Men universitetda o'qishga qabul qilinishimga ishonaman. Va shunga intilaman. O'zim istagan mutaxassislikka kiraman. Va aytgani ham bu. Unga dedilar, yetar shuncha tuqqaning. Bolalar charchatishdan boshqasiga yarashmaydi. Dedi, Allah yordam beradi. Farzandlarim qobil, ko'zimning quvonchi bo'lishadi. Va aytgani bu. Eri katta tuhmatga qolib qamaldi. Unga dedilar, ering tuhmatga qolib qamaldi. Yaqin orada chiqmasa kerak. Uning faqat o'ligi chiqadi. U aytdiki, yo'q, inshaalloh albatta chiqadilar. Men ularni juda ham chiroyli kutib olaman. Va aytgani bu. Erining qanday chiqqani hammani hayratga qoldirdi. Bir kishi dedi, men ishdan haydalishdan qo'rqaman. Shuning uchun ishsiz qoladigan kunlarimga ham pul yig'imog'im kerak. Va aytgani bu. Ishdan bo'shatdi. Nimaga bizning aytganlarimiz ro'yobga chiqadi? Chunki Alloh taolo banda meni qanday o'ylasa, men shundayman dedi. Agar Alloh haqida chiroyli gumon qilsa, o'ziga yaxshi. Yomon o'ylasa, o'ziga yomon. Shuning uchun ham Musa alayhisalom daryoga kelib qochishga yo'l qolmaganda ham robbilari haqida chiroyli gumon qildilar. Qavmlari aytdiki, "Endi qo'lga tushdik" deysa ham, "Yo'q, albatta Robbim men bilan. U menga to'g'ri yo'lni ko'rsatur" dedilar. Alloh ularning aytganlarini ro'yobga chiqardi. Aql bovar qilmas holda daryo qoq ikkiga bo'lindi. Yo'l ochildi. Hatto arzimas narsalar haqida gapirish, o'ylashda ham diqqat qiling. Doim optimist bo'ling. Alloh haqida chiroyli gumon qiling. U Karim va Rahimdir. Yomonlik haqida o'ylamang. Agar qiyin vaziyatga tushib qolsangiz, Musa alayhisalom aytganidek, "Yo'q, albatta Robbim men bilan. U menga to'g'ri yo'lni ko'rsatur" deb ayting.